Assalomu alaykum. Hyundai Grandeur HG avtomobilimiz 2012-yil, 112 ming kilometr yurgan. Yoqilg'i benzin. 5 million 900 ming won. Mashinamiz ideal holatda. Kelib test driving qilib ko'rishinglar mumkin. Texnik holati ham ideal holatda turibdi. Xo'p, salon holatlariga kelsak, eshik бесключевой доступ bor. Salonimiz pokiza, электронный сиденье, кожа сиденье lar, rullar isiydi, start stop, black box IPSlari bor, monitor bor, orqa задний kamera ko'rsatadi. Сиденье обдув обогрев lari bor. Ideal holatdagi Grandeur, orqa сиденье lari ham isitadi. Multimedia boshqaradigan funksiyasi bor. Pokiza salon. Grandeur qidirib yurgan akalarimizga video tashlab qo'yamiz. Ballon holatlari ham mana, нормальный holatda. Mashinani narxi 5 million 900 ming won.